Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Siz YouTube'dagi Biografiya US kanaldasiz. Navbatdagi video lavha davlat liderlari, mamlakat bosh rahbarlari ham ozodlikdan mahrum etilganliklar haqida. Vladimir Ilich Lenin davlat tuzumini o'zgartirishga chaqirib, ishchilar o'rtasida faol tashviqot ishlarini olib bordi. U 70 dan ortiq varaqalar chiqardi. 1895 yil dekabrda u hibsga olingan. 1 yildan ko'proq vaqt qamoqda saqlangan va 1897 yilda 3 yil davomida Yenisey viloyatining Minusinsk tumanidagi Shushinskoy qishlog'iga surgun qilingan. Birinchi jahon urushi boshlanganda Lenin Galitsiyaning Paronin shahrida Avstriya-Vengriya hududida yashab, u yerga 1912 yil oxirida kelgan. Rossiya hukumati foydasiga josuslikda gumon qilinib, Lenin avstriyalik jandarmlar tomonidan hibsga olingan. Uning ozod qilinish uchun Avstriya parlamentining sotsialistik deputati Adlerning yordami zarur edi. 1914 yil 6 avgustda Vladimir Ilich Lenin qamoqdan ozod qilindi. Xalqlar otasi Iosif Vissarionovich Stalin 6 marta qamoqda jazo o'tagan va faqat birinchisidan siyosiy sabablarga ko'ra va boshqa barcha jazolarni talonchilik uchun olgan. Partiya foydasiga yosh mafkuraviy kurashchi banknotalar uchun bosqinchilik va talonchiliklarni uyushtirdi. Gruziya poytaxti Tbilisidagi qilgan talonchiligi tufayli qo'shtirnoq ichida unga asr qaroqchisi deya ta'rif berilgandi. Iosif Stalin, aniqrog'i Iosif Jugashvili Do'sti Kamo bilan birga Tbilisida 400,000 rublni o'g'irlab ketdi. Bu miqdor o'sha paytlarda tasavvurga sig'mas xayoliy bir pul edi va keyin Stalin to'dasi Bakudagi barcha neft bilan shug'ullanadigan o'sha paytdagi tadbirkorlarni qo'rquvda ushlab turdi. Uning bu qo'shtirnoq ichidagi ijodkorlik cho'qqisi imperator Nikolay 1 kemasiga hujumi edi. Adolf Gitler 1923 yil noyabr 1924 yil dekabrgacha qamoqxonada jazo o'tagan. Landsberg qal'asi qamoqxonasida Gitler 1923 yil 8-9 noyabr kunlari Myunxen putchini, ya'ni davlat to'ntarishini tashkil qilganligi uchun jazoni o'tash muassasasiga yopilgan. Gitler qulay sharoitda saqlangan. Uning kamerasi boshqa mahbuslar tomonidan tozalangan va u muntazam ravishda mehmonlarni qabul qilgan. Adolf Gitler jazoni o'tash davrida avval kotibi Emil Morisga, so'ngra Gesga Mening kurashim kitobini aytib turib yozdirgan. 1953 yil 26-iyulda 26 yoshli Fidel Castro diktator Fulgenico Batistani ag'darishga urinish paytida Kuba Santiago shahridagi Mankada kazarmasiga hujum uyushtirdi. Isyonchilar jangda mag'lub bo'lishdi, ammo Castro orqaga chekinishga muvaffaq bo'ldi va u 1 avgustda topilmagunicha qishloqlardan birida yashirinib oldi. Sud jarayonida o'zini himoya qilish uchun gapirib, u tarix meni oqlaydi deb e'lon qildi, ammo 15 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Isyonchilar endi qayta tahdid qilmasligiga ishonib, qayta saylangan Batista 1955 yilda Castroni afv etdi, 4 yildan keyin Kubada hukumat almashdi. Nelson Mandela 1994 yildan 1999 yilgacha Janubiy Afrikaning prezidenti, birinchi qora tanli prezident. 1962 yil 5 avgustda Mandela 17 oy davomida qochib yurib, hukumat tomonidan hibsga olingan va Johannesburgdagi qamoqqa olingan. Amaliyotning muvaffaqiyati katta darajada AQSh Markaziy razvedka boshqarmasi yordami tufayli amalga oshirildi. Sud jarayonida Mandela 1961 yilda ishchilarning ish tashlashini tashkillashtirish va davlat chegarasini noqonuniy kesib o'tishda ayblangan. 1962 yil 25 oktyabrda u 5 yilga ozodlikdan mahrum etildi. 1964 yil 20 aprelda Pretoriya Oliy sudida sud majlisida nutqi paytida Rusti Bernsteindan tashqari barcha sudlanuvchilar aybdor deb topildi, ammo 1964 yil 12 iyunda ularning jazosi umrbod qamoq jazosiga o'zgartirildi. Mandela jazoni Umid Burasi yaqinidagi Robben orolida o'tkazdi. U yerda 27 yilning keyingi 18 yilini qamoqda o'tkazdi. Kamera qamoqxonasida o'tirgan Mandela dunyo miqyosida shuhrat qozondi.
D guruhidagi mahbus sifatida Mandela 6 oy davomida bitta tashrif va bitta xat olish huquqiga ega ekanligini eslagandi. Nelson Mandela ozod bo'lgandan keyin Janubiy Afrika prezidenti etib saylandi. 1992-yil 4-fevralda Hugo Chavez boshchiligidagi armiya kolonnalari poytaxt Karakas ko'chalariga chiqdi. Qo'zg'olonchilar hokimiyatni egallashi emas, balki uni qayta tashkil etish va ta'sis majlisini tuzishni rejalashtirayotganliklarini bildirishdi. 4-fevral kuni tushda Hugo Chavez hukumatga taslim bo'ldi. O'z tarafdorlarini qurollarini tashlashga chaqirdi va ushbu operatsiyani tayyorlash va tashkil etish uchun barcha javobgarlikni o'z zimmasiga oldi. Jonli efirda namoyish etilgan hibsga olish paytida podpolkovnik Chavezning aytishicha u va uning o'rtoqlari qurollarini faqat bu safar maqsadlariga erisha olmaganliklari uchun va qon to'kilishining davom etishiga yo'l qo'ymaslik uchun tashlaydilar, ammo ular kurashni davom ettirardi deb aytgandi. Chavez va uning qator tarafdorlari qamoqda o'tirdilar. U yerda u keyingi 2 yilni o'tkazdi. Bosh vazir lavozimiga tayinlanishdan oldin 2002-yil 18-noyabrda Oliy Radaga taqdim etgan o'z tarjimai holida Viktor Yanukovich 1968-yilda u sudlanganligini va voyaga yetmaganlar koloniyasida jazo o'taganligini va 1970-yilda u tanaga o'rtacha darajadagi zarar yetkazganlik jinoyati uchun qamoqda bo'lganligini aytib o'tgan. Rajab Toyyib Erdo'g'on 1998-yilda u ushbu lavozimni tark etish kerak edi. U mitingda islomiy she'r o'qiganligi uchun diniy adovatni qo'zg'aganlikda gumon qilinib, tergovga tortilgan. Sud uni 10 oylik qamoq jazosiga hukm qildi, ammo 4 oydan keyin u muddatdan oldin ozod qilindi. Bu ma'lumotlari ila biografiya u sizlar uchun maxsus. Keyingi videolarda uchrashguncha salomat bo'ling.